Qirol Sher multfilmiga kimlar ovoz bergan? Hayot g'irromlik qildi. Zero men endi hech qachon qirol bo'lolmayman. Kim bo'lganingda ham mening zurriyodimsan. Sen qirolsan. Sahroda bironta ham jonzot qolmagan, kiyiklar esa qochib ketishgan. Men qirol bo'lganimda siz kim bo'lasiz? Ha, albatta siz qirolsiz. Siz qirolsiz. Sen kimni haromxo'r deb aytganding? Agar shu sherlar bo'lmaganda butun changalzorda yayrab yashagan bo'lardik. Hech narsaga tushunmayapman. Qirol ekansan, nega bizga aytmading? Har kim o'z orqasini o'tmishga tashlash kerak. Urgan men emas, seni o'tmishing edi. Men o'sha xavfni qah-qah urib qarshi olaman. Madadkoring bo'laman, dudingiz-ku, dada. Qirol Sher.